Assalomu alaykum do'stlar. O'tgan darsimizda sizlar bilan Telegram kanal yaratish, Telegram kanal suratga olishni ko'rib chiqdik. Endi esa Telegram kanalga ssilkalar qo'yish, bot yasash va kontroller botga ulashishni ko'rib chiqamiz. Avvalambor sizlar bilan birinchi bo'lib kanal yaratib olamiz. Kanal yaratishi uchun millionlar bo'lsa, o'tgan safargi darslarimizni ko'rib o'rganib olishingiz mumkin. Hozir endi biz bitta testovi kanal yaratamiz. Ya'ni oddiy sonlarni yozib chiqdim. Kanalning otiga sazat knopkasini bosaman. Endi bu yerda publichni kanal bo'lsa, частный kanal bo'lsa, o'zimizga kerak bo'ladiganini tanlaymiz. Sahnani bosamiz, buni propustib boramiz, ya'ni odam qo'shmaymiz. Endi bizda kanal tayyor bo'ldi. Bu kanalga har xil qiziq postlar qo'yish uchun, ya'ni har bitta postiga qanaqa smayliklar yoki kommentariyalar qo'yish uchun bizga controller bot va bitta bot kerak bo'ladi. Bot yaratish uchun biz Botfazer'ga murojaat qilamiz. Botfazer'dan bitta bot yaratamiz. Ya'ni new bot. Botni otini yozamiz. Endi shu botni aytdiki Nijni Chorchiga qo'ygandi, keyin bot deb yozgin debdi. Yuboramiz. Bu username o'zi band ekan. Endi o'zgartiramiz username otini. Hozir. Mana bizda bot tayyor bo'ldi. Yangi kanal Telegram bot. Bizga buni API'si kerak bo'ladi. Birinchi bo'lib bot yaratib olganimizdan keyin endi bizga controller bot kerak bo'ladi. Mana controller bot. Botni ishga tushiramiz. Ya'ni endi botda biz nima qilishimiz kerak bo'ladi? Kanal qo'shishimiz kerak bo'ladi. Add kanal qilamiz. Izbinit bot. Podключит bot qilamiz, ya'ni boya biz yaratgan botimizni bu yoqqa ulab olishimiz kerak bo'ladi. Bot yaratgan bot botfazerga o'tib uni tugagandan keyin uni ID tokenini menga yuborgin deyapti. ID tokenini biz kopiya qilib oldik. Endi ID tokenini controller botga yuboramiz. Endi boyiga botimizni tanlab olamiz, botimizni. Mana bu botni o'zingizning kanalingizga qo'shgin va o'sha kanalda menga bitta SMS yuborgin deyapti. Demak, boyagi kanalimizni ochamiz. Kanalimizga podpishkli bo'limiga o'tamiz, plusni bosamiz va o'zimizning botimizni qo'shib olamiz, dabayt qilamiz. Va uni administrator qilib qo'yish kerak bo'ladi. Administrator qilib qo'yamiz, sahnani bosamiz. Endi bu kanalga biror-bir post yozamiz. O'sha postimizni endi biz controller botga yuborishimiz kerak bo'ladi, mana. Controller botga yubordik, endi mana. Uspeshni ulandi. Uspeshni ulangani biz qayerdan bilishimiz mumkin? Boyga botimizni yana chaqirib olamiz. Boyga botimizni mana zapustiti bossak, bizda post yaratish oynasi paydo bo'ladi. Ya'ni sazda postni bosamiz. Biz kanalni tanlaymiz. Qaysi kanalligini endi botga bizga bitta rasm kerak bo'ladi. Botga bitta rasmni tashlaymiz. Misol uchun mana 2015 rasmni tashadik. Tagiga kerakli o'zimizning tekstimizni yozamiz. Yuborganimizdan keyin bizga kommentariya qo'shishni maslahat beryapti. Kommentariya qo'shamiz. Reaksiya qo'shish maslahat beradi, ya'ni reaksiya degani har xil smayliklarni qo'yishimiz mumkin bo'ladi. Mana ko'rishingiz mumkin, buni yozamiz, drop qo'yamiz, keyingi smaylik qo'yamiz, yana drop qo'yamiz, yana keyingi smaylik. Uchalasi ulandi. Endi tagiga biz yana bitta qilishimiz mumkin bo'lgan ishlardan bittasi bu knopkalar qo'yishimiz mumkin. Ya'ni bosganda qanaqadir sizni Telegram, Instagramingizga o'tib ketadigan bo'lsa bo'ladi. Mana primerdan hozircha men kopiya qilib turaman, sizlar keyinchalik o'zingizlarni silkalar qo'yasizlar. Ya'ni bu yerda nima bo'ladi, mana ko'rishingiz mumkin. Knopka 1 degan joyiga men misol uchun Instagram deb yozaman. Knopka 2 degan joyiga men o'zimni Telegramni yozib qo'yaman va Telegram bilan Instagramga silkasini mana bu yerga qo'yib qo'yaman. Atprovit deb bosamiz. Tak. Boshqatdan kopiya qilib yuborib qo'yamiz. Mana knopka 1 ni bossak, knopka 2 ni bossak, Telegram yoki Instagramga o'tadigan qilib qo'ysa bo'ladi. Endi
bu postumuzu saytımızga qo'ymoqchi bo'lsak yoki Telegram kanalimizga qo'ymoqchi bo'lsak, dalay kanalini bosamiz. Dalayni bosganda bizga timer bo'yicha qo'yayim yoki hoziroq qo'yib yuboring deyapti mana. Udaleniyasi ham bor, ya'ni biror-bir vaqt o'tgandan keyin bu postni o'zi avtomatik udalaydi qilib yuboradigan funksiyasi bor yoki bo'lmasam shu postni siz kechqurun 12 da qo'yishingiz kerak bo'lsa, atlajit deb bosasiz va o'zini vaqtini kiritib qo'yasiz. Hozir biz publikator deb bosamiz, dalaymiz. Mana kanalimizga post joylandi. Mana bosish mumkin, kommentariy yozish mumkin, knopkani bossa, o'zimiz kiritgan silkamizga o'tib ketaveradi. Shunaqa imkoniyatlari bor, kontroller botdi. Botdi bizning kanalimizda yana nima yaratishimiz mumkin? Apros qilishimiz mumkin, ya'ni biron bir savolni qo'yib turib, savollarga 3 ta javob berishimiz mumkin. Mana, anonim apros bu. Nomi ko'rinmaydi, ya'ni kim ovoz bergani ko'rinmaydi, lekin kirib bemalol ovoz berish mumkin. Bu aprosni yana boshqacha turi ham bor, ya'ni savol bo'ladi, 2 ta javob bo'ladi. Viktorinali qilishimiz mumkin. Viktorina misol uchun birinchi atvetimiz to'g'ri. Keyin nimaga bu atvet to'g'riligini ketidan yozib ketsak bo'ladi. Ya'ni mana buni tanlagan odam to'g'ri topgan paytda mana bu tushuntirish kelib chiqadi. Yoki noto'g'riligini aytgan paytingizda mana nimaga noto'g'riligini tepada yozib chiqotdi. Yana bitta shunaqa apros yaratamiz. To'g'ri variantni tanlayotganda nima bo'lishini sizlarga ko'rsatish uchun to'g'ri variant tepadagi belgilaymiz. Mana to'g'ri deyapti. Agar noto'g'ri belgilaganimizda bizda tepada chiqardi. Mana bunaqani bossak tepadagi nimaga xato bo'lganini ko'rsatib berardi menga. Kichkina viktorinalar yoki savol-javoblar o'tkazsangiz bo'ladi o'zingizlarning kanalingizda. Keyinchalik opisaniyali yozib qo'yib, keyin botga chatni ulasangiz ham bo'ladi. Ya'ni Prolini kanaliga kiramiz, biz obsujdeniya bor. Obsujdeniyada bitta guruhni yaratasiz. O'sha guruhda shu kanalingiz a'zolari bemalol kirib, obsujdeniyada qatnashishi mumkin. Bunga misol qilib sizlarga hozir bitta kanalni ko'rsataman. Mana. Tagida kommentariy bor. O'sha guruh a'zolari kirib, bir-biri bilan chat orqali gaplashib o'tirsa bo'ladi. Ya'ni bitta kanal misolida bemalol bir-biri bilan chat qilib gaplashib o'tirish imkoniyati ham bor. Hozircha Telegram kanalda aprosni yaratish, bot yaratish va uni ulash bo'yicha qisqacha va tushunarli ma'lumot berishga harakat qildim. Agarda kimdir qanaqa savollar bo'ladigan bo'lsa, Telegram orqali yoki kommentda izohlar qoldirishingiz mumkin bo'ladi. E'tiboringiz uchun rahmat. Everybody's high.